kalonkasini almashtiramiz ichidagi. Radarni hozir ochib ko'ramiz. Ishdan chiqqan ekan. Shuni endi bu kolonkaga almashtiramiz. Bizga radar keldi, anti-raдар. Buning ovozi baland chiqibdi, lekin sherligining ovozi past chiqibdi. Bu radarlar yaxshi olmasa ekan, bunisi yaxshi olar ekan, lekin ovozi past ekan. Hozir shularda ovozini tekshirib ko'rsataman. Ovoz hozir o'zi ishlayapti. Hozir mana kalonkasini almashtiramiz ichidagi. Boyagi radarni hozir ochib ko'ramiz. Ovozi. Nereye koydum? İşte. Tamam dedik. Kalonkasini ishib qo'ygan ekan. İşten çıqqan ekan. Shuni endi bu kolonkaga almashtiramiz. Shularni qism olaring. Chiqarib oldik. Endi bunga ulab qo'yamiz. Faqat bitta muammo bor. Buni qaysi biri plyus, qaysi biri minusligini aniqlolmayapman. Bunga qaraganda ikkalasi bir xil bo'lsa agar, buning o'ng tomonda minus ekan, bunda ham menimcha o'ng tomonda minus bo'lishi kerak. Shunda yaqildayman. Hop, endi bunisi qaysi biri? Bunisi minus ekan. Hozir unga belgi qo'yib qo'yaman. Endi bularni bir-biriga ulab qo'yamiz. Uning uchun payka qilamiz. Boya qismlarni payka qilib bo'ldik. Hozir endi zamenить.
uncha kattaroq ekan. Yopib bo'ldik. Mana tekshirib ko'ramiz. Mana hozir endi buni qilib tekshirib ko'ramiz. Ovozini eshitdilaringiz. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling.